Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. 890 dollar evaziga ko'rib turgan shuncha narsalaringizni xarid qilishingiz mumkin. 890 dollar evaziga 17 o't kuchli salarkali statorli katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan MotoBlock, Texa firmasining 1 yildan garantiyalari bor. Xo'p, undan tashqari klush nabor. Klush nabor ham gaychli ham galovka. Eng katta razmeri 32 razmergacha tushadigan katta galovkalargacha ham bor. Xo'p, undan tashqari Devalt firmasining polnishdi instrumentlari joylashgan shulpavor nabori ichida ko'rib turishlaringizga hamma narsalari bor. 2tadan 48 vatli batareykalarigacha ichida sverlo, hattoki mana bunaqa shuruplarigacha akalar ichida 100% bo'ladi. Metrlarini aytmasa ham bo'ladi. Undan tashqari svarka apparati 300 tali svarka apparat turli elektrotrotgacha evlanmasdan yoqadigan joyi. Xo'p, undan tashqari plus-minus massalari hamda kaskalari, undan tashqari kichkina vulkanizatsiyadan tashqari dori apparatdan tashqari moylari hamda pichoqlarigacha sanab o'tgan hamma narsani 890 dollar evaziga xarid qilsalaring bo'ladigan joyi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bitta like bosib, ekranni pastda nomerlarni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qiladigan joyi. Xo'p, endi qisqacha hammasini ma'lumotini beradigan bo'lsak, birinchi bo'lib MotoBlock'dan tanishtiramiz. MotoBlock'da ko'pchilik 17 ot kuchli salarsni MotoBlock oqtarib yuribsizlar. 17 ot kuchli MotoBlock'da oling va shuncha narsasi sizga qo'shimcha xarid qilmaysizda. Bunga pul sanamayiz. 890 dollar evaziga shuncha narsani xarid qilib olish imkoniyati sizda bo'lyapti. Quruq MotoBlock'da o'zini olgan bo'larmiz. Yo'kida shuncha instrumenti bilan xarid qilgan bo'larmiz. Xo'p, motorlari 192F 17 ot kuchli, mana hamma ko'rishi mumkin 17 ot kuchli 192F motorlari bilan jihozlangan. Yoqilg'i turi aytib o'tganimdek salarka balki 5 litrlik soatiga yarim litrdan 700 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, akkumulyatorlari katta akkumulyatorlardan Damas'ida ham choyni ichirib oladigan akkumulyator mana shu bo'ladi. Xo'p, albatta kalitli varianti, kalitda yarimtada zavod bo'ladi. Skorusi oldi 2ta, orqaga bittadan skoruslari bor hamda orqa tomon orada hamma qiziqqan o't o'radigan jatga hamda suv nasos hamda karsar apparatlarini ulab ishlatsa bo'ladimi deganlar uchun albatta bo'ladi akalar. Orqa tomonida qishloq xo'jaligidan bemalol foydalansa bo'ladigan joyi. Xo'p, undan tashqari 1 yildan aytib o'tdim garantiyalari bor, pechatlarigacha bosib garantiyalarni yozib beramiz. Xo'p, undan tashqari texnika bo'lgandan keyin mana bunaqa klush nabor ham kerak. Qachongacha qo'shnidan, qachongacha tanishlardan klush so'rab yurish kerak edi. Bitta traktorda olas, buni ichida shunaqa klushlarigacha bo'lyapti. Ichida mana 18dan tortib 19, 19, 8 hamma klushlari bor. Xohlaganlarga galovka, xohlaganlarga gaychli klushlari. Rishotkalari ham juda ham zo'r hamda baquvvat qilib ishlangan. Bu nabor holda bitta yopib turib, MotoBlock'da o'ziga qo'yib beradigan bo'lsalar, sizlar bilan istalgan joyga ketaveradi. Xo'p, undan tashqari mana bunaqa Devalt firmani instrumentli shurpavori, buni ichida pichoq, hattoki izolenta, temir arra, buni ichida ham atverkalari, undan tashqari hattoki shuruplarigacha uyingiz uchun juda ham zo'r instrument hamda MotoBlock uchun ham juda ham zo'r ishlab beradigan instrument. Xo'p, undan tashqari svarishni apparat, svarka apparat 300 tali svarka apparat turli elektrotgacha o'ylanmasdan yoqadi akalar. Kesalarni shu yerda ishlatib, tekshirib, elektrotni quyishlarigacha ko'rsatib beramiz. Xo'p, undan tashqari dori apparat 16 litrlik sig'imiga ega, 16 litr dorini to'ldirib turib, bemalol ekinlarni dorilab tashlaydigan joy. Ichidan polnishdi, xo'p, nasadkalari hamda ruchkalari hamma narsalari chiqib beradi. Xo'p, svarka apparatimiz ichida plus-minus massalar hamda kaskalarigacha hamda shilak qoqaydiganlargacha chiqib beradigan joy. Xo'p, undan tashqari, xo'p, texnika bo'lgandan keyin mavodo teshilib netib qoladigan bo'lsa, vulkanizatsiyaga olib borib, buni yamatish shart emas. Xo'p, bitta shu apparatdan olyapsiz, bu sizni kompleksingiz ichida bor. Albatta 890 dollar evazida bu ham ichida ketyapti. Xo'p, buni xususiyatlari damlaydi hamda ichida naborida teshilgan joyini yamab, yo'lda ketayotgan joyingizda o'zi yamab tekshirib tuzatib ketaveradigan joy, ichida pichoq 11lari, mayda hattoki kilelarigacha bor. Xullas, vulkanizatsiya umuman shart emas. Bu sizni naboringizda bor. Xo'p, undan tashqari shilankilar, blanka hamma yo'qlari bor. Ishlash prinsipi juda ham oddiy. Akkumulyatorda plus-minusiga shunday ulasiz, o'zini akkumulyatoriga plus-minusiga shunday ulasiz, tayyor ishlab beradigan vulkanizatsiya. Bu ham sizlarning komplektatsiyalaringizda bor. Undan tashqari motor korobkasi uchun yaxshi moylar hamda
yaxshi sifatli 5 yilgacha garantiya bilan berilgan moylar, eng sifatli moylar bo'ladi. Xo'p, undan tashqari 5 qatordan 10 qator frezalargacha. Xo'p, aytib o'tgandek 890 dollar evaziga 17 otkuchli salarkali motoblok. Xo'p, undan tashqari dori apparat, dori apparatdan tashqari svarka apparat, svarka apparatdan tashqari plus minus massalari, dirjaklari. Xo'p, svarka apparatdan tashqari kichikkina vulkanizatsiya, vulkanizatsiyadan tashqari shurpavor nabor ichida polni instrumenti bilan shurpavor nabordan keyin, xo'p, kulish nabor, kulish nabordan tanishtirib chiqdim. Buroq kulish nabor bitta akalar, ko'rishinglar mumkin, mana galovkalari ham qanaqa qattiq, chidamliklari juda ham zo'r. Undan tashqari yog'lari, yog'dan tashqari frezalari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastdagi nomerlarga telefon qilib, agroservis do'konlarida cheklanmagan miqdorda xarid qiladigan. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Xudo xolosa shu komplektatsiyamizni olgani kelganingizda, narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib kelishtirib beramiz. Keyin ko'pchilik kommentariyalarda yozyapti, ukammi, yolg'onmi, shuncha narsani qo'shib berish mumkin emas deganlar uchun, akalar, pastdagi nomerlarga shunday telefon qilinglar, agroservis do'koniga kelinglar, hammasini 100% yig'ib, joylab moshinangizga yuklab beramiz, pulini sana berasiz, chiqib ketaveradigan joy. Aytilgan narxiga 100 so'm ham qo'yilmaydi, shu ko'rgan narxingizga 100% beriladi. Aytib o'tganimdek 890 dollar evaziga. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.